Ayol uning tarifiga so'z mulki ojiz. U avvalo farzandlarini mehr ardog'ida avaylab, yurt koriga yaraydigan qilib voyaga yetkazuvchi fidoi ona. Har yili mamlakatimizda 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami keng nishonlanadi. Sana munosabati bilan turli sohalarning ilg'or ayol qizlariga alohida ehtirom ko'rsatilib, e'zozlanadi. 7-mart kuni Amudaryolik faol ayol qizlar uchun ham muqaddas ayol deb nomlangan bayram tadbiri tashkil qilindi. Sizga qo'shib aytaman. Dilmedarim anacan Sizge koşup aytemem Dilmedarim anacan Sizdir güzel gül çemem Dilmedarim anacan Ay anacan Farzandda fikr hayoli Sharqona fazilatu nomus hayoli Oilayu farzandda fikr hayoli Sharqona fazilatu nomus hayoli Mehrining yo'qdir asno payoni Sabrdan yaralgan O'zbek ayoli mehrining yo'qdir asno payoni sabrdan yaralgan O'zbek ayoli Mang'it shahridagi Xon restoranida bo'lib o'tgan adabiy musiqiy tadbirda tumanimizdagi turli sohalarda samarali mehnat qilayotgan ayollar o'z hayotiy tajribasi asosida yoshlar tarbiyasiga, oilalar mustahkamligiga munosib hissa qo'shayotgan nuroniy onaxonlar, umidli, iqtidorli qizlar ishtirok etdilar. Yig'ilganlarni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan qizg'in tabrikladi. Haqiqatan ham go'zallik va nafosat, mehru muhabbat, vafo va nazokat ramzi bo'lgan o'zining mehribonligi, qalb sahovati bilan har qaysi oilani oila qiladigan, unga fayzu tarovat beradigan, farzandlarimiz yuragiga, o'z ona yurtiga sevgi va sadoqat tuyg'usini singdiradigan ayollarimizning betakror fazilatlari haqida har qancha gapirsak, ularni har qancha e'zozlasak arziydi dedi tumanimiz hokimi tabrik nutqida. Tumanimiz hokimi mehnatda o'rnak ko'rsatayotgan, shuningdek turli sohalarda ishlab, ayni kunda keksalik nafaqasiga chiqqan 120 nafar faxriylarni va fidoi ayol-qizlarni qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirladi. Kech kelsam meni kutgan, sog'inib hamlar yutgan. Kech kelsam meni kutgan, sog'inib hamlar yutgan. Ko'ksiga boshim qo'ysam, darrov g'amin unutgan. Ko'ksiga boshim qo'ysam, darrov g'amin unutgan. Onajon kulib yursang, qayg'udan yiroq yursang, ko'nglim qo'shib istaydi. Yurak kaygu bilmaydi Onası var odamlar Hiç kaçan kırmaydı Darhaqiqat, mamlakatimizda ayollarning jamiyatdagi o'rni va mavqeyiga yuqori baho berilib, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish, xotin-qizlarimizning bilimdon, zamonaviy mutaxassis, malakali kasb egalari bo'lishlari hamda sog'lom va mustahkam oila qurishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratish borasida mamlakatimizda keng ko'lamli islohotlar olib borilmoqda. Prezidentimiz tashabbuslari bilan yaqindagina Xotin-qizlar va oila ishlari qo'mitasi tashkil etilishi, magistraturada o'qiyotgan qizlarning kontrakt pullari byudjetdan, ehtiyojmand oilalar qizlarining kontrakt pullari esa mahalliy byudjetlardan to'liq qoplab berilishi, xususiy sektorda rasmiy ishlayotgan ayollarga homiladorlik nafaqasini davlat tomonidan to'lab berish tizimi yaratilganligi va boshqa ko'plab misollar fikrimizning isbotidir. Tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Go'zal Soburova, mutabar ayol ko'krak nishoni sohibasi Rohatoy Reymovalar tabrigidan so'ng navbat tuman madaniyat bo'limiga qarashli muassasalar san'atkorlariga berildi.
Tuman hokimligi va madaniyat bo'limi hamkorligida tashkillashtirilgan tadbirda faol ayol-qizlar to'kin dasturxon atrofida diltortar qo'shiqlar tinglab, raqslar tomosha qilib, hordiq chiqardilar. Ayol muqaddasligini, fidoiligini, matonati va mehr ummonligini madh etuvchi she'rlar, qo'shiqlar ularga juda ham manzur bo'ldi. Uchqun ashula va raqs xalq ansambli xonandalari ijrosidagi bahor valsi qo'shig'i ularning ko'ngillariga uyg'onish, jonlanish fasli quvonchini, tarovatini hadya etdi. Bayramga tashrif buyurgan ayol-qizlar ushbu bayramona musiqiy dasturni tomosha qilib, har bir inson ko'nglida ulug' zot onalarga yuksak hurmat, ehtirom joy olganligini his qildilar. Muqaddas ayol deb nomlangan musiqiy dastur tomoshasi va o'zlariga ko'rsatilayotgan hurmat barcha ishtirokchilarga olam-olam quvonch va faxr hadya etdi. Mana bugün tumanımız hakimligi tomonidan tumanımızda shunday bir ajoyib bayram tadbiri xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri o'tkazilmoqda. Shu munosabat bilan tumanimizdagi barcha xotin-qizlarni, opa-singillarimiz va barchasini bugungi bayram munosabati bilan chin qalbdan samimiy tabriklayman. Hammalariga uzoq umr, sihat salomatlik, bahoriy kayfiyat tilayman. Mana shu bayramni tashkil qilayotgan tuman hokimligiga o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Neki bahar bayramı özünün şıraylı gülleri menen kızlarga ülken bayram alıp geldi. Bu bayram biz ayıl kızlar için ülken bir kuş kuvat deyip bilemen. Bunun hesabından neki prezidentimiz hazırgı vaqtta keşegi video selektorunda ayıl kızlarda kolla kuatlağı boyunca söylegen nıktında bizlerge bir ayıl kızlar için ülken bir kuş kuvat deyip oylayman. Sebebi ayıl kızlardın hazırgı vaqttağı yerler menen bir sapta tenli bu islegerlerin hürmetlep bundan da bizlerden küşümüzge küş, şigerimizge jigir kospaqta. Mine bayram hem vaqtta hem işe bahar deyip olsun deyimiz. Sonun münasebeti menen bugün mine rayonumuzda ülken kızıqlı bayramı ötüp atır. Her bir avullarda, şetki avullarda, ayıl kızlarda kollap kuatlap oyunca ülken tadbirleri ötkerip, spor jarsıları ötkerip atır. Bunun münasebeti menen mine ayıl kızlarımızda berilip atırgan ülken küşke boylayman. Usu bayram bayramlarga ulasa bersin. Hemişe ayıl kızlarımız baktığımızda aman bolsun, elimiz tınış bolsun, jurt basımız aman bolsun. Hemişe bayramlar bayramlarga ulasa bersin deymen. Mamlakatimiz rahbari olib borayotgan ko'p qirrali siyosatda xotin-qizlarga alohida e'tibor qaratilib kelinmoqda. Ayniqsa, xotin-qizlar salomatligi uchun qayg'urish ustuvor masala sifatida belgilab olindi. Zotan sog'lom avlodgina yurt kelajagini ta'minlaydigan asosiy omil sanaladi. Bu avlodning dunyoga kelishi va kamolga yetishida esa shubhasiz ayollarimiz, onalarimizning o'rni va xizmatini hech bir narsaga tenglashtirib bo'lmaydi. Shu maqsadda 5-mart kuni xalqaro xotin-qizlar bayrami oldidan xotin-qizlarni e'zozlash haftaligi doirasida tumanimizdagi faol mahalla ayol qizlari o'rtasida sport musobaqalari bo'lib o'tdi. Musobaqalar tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi, mahalla xayriya jamoat fondi tuman bo'linmasi, turizm va sport bo'limi, davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasaba uyushmasi tuman kengashi bilan hamkorlikda tashkil etildi. Nukus davlat pedagogika instituti huzuridagi matematika fanlariga ixtisoslashtirilgan maktab binosida bo'lib o'tgan mazkur sport bellashuvlarini mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Go'zal Soburova ochib berdi hamda barcha ayol-qizlarni bayram bilan qizg'in muborakbod etdi. Davlatimiz rahbarining alohida e'tiborlari natijasida mo'tabar onalarimiz, opa-singillarimizni hayotdan rozi qilish, ularning jamiyatdagi mavqeini yanada mustahkamlash so'nggi yillarda davlat siyosatining bosh masalalaridan biriga aylanganini alohida ta'kidlab, yangi tashkil etilgan Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi va uning tizimida har bir mahallada xotin-qizlar faoli lavozimi joriy qilingani xotin-qizlar masalalarini yanada kengroq qamrab olinishiga asos bo'lishini qayd etdi. Shundan so'ng ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlar aro markazi direktori Gavhar Chimboychiyev va tuman turizm va sport bo'limi mutaxassisi Xurshid Ismoilovlar ayol-qizlarni xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan muborakbod etib, sport musobaqalarida barchaga omad tiladi. Shiddatli va murosasiz kechgan musobaqalarda stol tennisi bo'yicha 1-o'rinni Gulbahor Xidirova, 2-o'rinni Muqaddas Bekmazarova va 3-o'rinni Gavhar Chimboychiyevlar egallashdi.
Darts müsabakalarda birinci oranını Sabahat Rajapova, ikinci oranını Dilnoza Otaboyeva, üçüncü oranını Firuza Allabergenovalar egalladi. Shaxmat shashka müsabakaları ham murosasiz geçti. Müsabakada 16 ta ishtirokchi qatnashib o'zaro kuch sinashdilar. Sportning shashka turi bo'yicha birinci oranını Gulnora Matniyazova, ikinci oranını Firuza Saidmurodova, üçüncü oranını Sanamjon Kazakovalar egalladi. Shaxmat müsabakaları uzoq vaqt davom etdi. Ishtirokchilar mazkur müsabakada o'z aqli salohiyatini va mantiqiy fikrlash qobiliyatini sinovdan o'tkazish bilan birgalikda ko'plab do'stlar orttirdilar. Musobaqa natijalariga ko'ra, 1-o'rinni Nodira Yo'ldoshova, 2-o'rinni Dildora Kenjaboyeva, 3-o'rinni Nargiza Boboniyozovalar egalladi. Musobaqalar yakunida davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasaba uyushmasi tuman kengashi raisi Ozod Almurodov barcha ayol-qizlarni bayram bilan tabriklab, oilaviy hayotlarida va kasbiy faoliyatlarida muvaffaqiyatlar tilab esdalik sovg'alarini topshirdi. Tadbir yakunida sport musobaqalarida ishtirok etgan barcha ayol-qizlar jamiyatda ayollarga ko'rsatilayotgan e'tibor va e'tirofdan mamnunligini bildirib, barcha tashkilotchilarga minnatdorlik bildirishdi. 3-10 mart kunlari ayol qizlar haftaligi munosabati bilan sportning 4 turi bo'yicha kasaba uyushmasi, tuman hokimligi hamda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi hamkorligida ayol qizlar o'rtasida sport musobaqalari tashkil qilindi. 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan barcha ayol qizlarni bayram bilan tabriklayman. Xalqaro xotin-qizlar kuni bayrami oldidan ayol-qizlar o'rtasida turli sport musobaqalari, ko'rik-tanlovlar o'tkazish yaxshi an'anaga aylangan. Zero, ayollarning jamiyat va davlat ishlarida ishtirokini kuchaytirish, ijtimoiy faolligini oshirish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishidir. Prezidentimiz raisligida shu yil 1 mart kuni bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishidan keyin ayol-qizlar faoliyatiga doir ko'plab ijobiy qarorlar qabul qilindi. Ayol-qizlarning o'z hayotlaridan rozi bo'lib yashashlari, jamiyatda munosib o'rin egallashlari borasida amalga oshirilayotgan ishlar tizimli ravishda davom ettirilmoqda. Shu bilan birga ayol-qizlar hayotida sog'lom turmush tarzini keng turda qaror toptirish, ular o'rtasida sport tadbirlarini ommalashtirish masalasiga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Shu maqsadda 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bayrami oldidan ayol-qizlarni e'zozlash haftaligi doirasida tumanimizdagi barcha korxona, tashkilot va muassasalarda faoliyat yuritayotgan ayol-qizlar o'rtasida sport musobaqalari tashkil etildi. Jumladan ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi tuman bo'linmasi tomonidan 16 soniy ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi binosida tumanimizdagi umumta'lim maktablarda faoliyat olib borayotgan o'qituvchi ayol-qizlar o'rtasida sportning voleybol, shaxmat, shashka, yengil atletika, darts, stol tennisi turlari bo'yicha musobaqalar o'tkazildi. Musobaqalarga jami 300 nafar ayol-qizlar qamrab olindi. O'tkazilgan voleybol musobaqasida tumanimizdagi har bir maktabning ayol-qizlaridan iborat jamoa qatnashib o'zaro kuch sinashdilar. Mazkur musobaqaning yakuniy natijalariga ko'ra 28 sonli maktab jamoasi faxriy 1 o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, 12 sonli maktab jamoasi 2 o'rinni, 22 maktab jamoasi 3 o'rinni egalladi. Shu o'rinda aytish kerakki, sport musobaqalarini o'tkazish ayol-qizlarni turli kasb-kasalliklardan muhofaza qilibgina qolmasdan, ularning jamiyatning faol a'zosi sifatida alohida o'ringa ega ekanliklarini his qilishlari uchun yaqindan yordam beradi. Bundan tashqari, sportning shaxmat va shashka turlari bo'yicha ham musobaqalar bo'lib o'tdi. Shaxmat bo'yicha 1-o'rinni Nazokat Gayipova, 2-o'rinni Muborak Rahimova, 3-o'rinni Dildora Karimboyevalar egallagan bo'lsa, shashka bo'yicha Adolat Bekchonova, Sanobar Sharifboyeva hamda Saida Yusupovalar mutlaq g'olib bo'ldilar. Shuningdek, sportning yengil atletika turi bo'yicha Nodira Yo'ldoshova o'z epchilligini namoyish qilib, 1-o'ringa munosib deb topildi. Bundan tashqari, sportning darts hamda stol tennisi turi bo'yicha ham bellashuvlar bo'lib o'tdi. Darts bo'yicha Gulbahor Yo'ldoshova, Rahima Sapurboyeva hamda Matluba Qurbonyozovalar g'olib bo'lgan bo'lsalar, stol tennisi bo'yicha E'tibor Bobojonova yetakchilikni qo'ldan boy bermay, 1-o'rinni egallashga muvaffaq bo'ldi. Kun bo'yi davom etgan sport musobaqalarida jami 28 nafar g'oliblar aniqlanib, ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi tuman bo'linmasi kengashi tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mana bugun Amirobod tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli ta'lim maktablari o'qituvchilari va texnik xodimlari ishtirokida 8 mart xalqaro ayol-qizlar bayrami kuni munosabati bilan tumanimizdagi 16 sonli ta'lim maktab sport zalida hamda sport maydonchasida
sportning shaxmat, shashka, stol tennisi, yengil atletika, dartis hamda voleybol jamoalari bugun ayol-qizlar o'rtasida musobaqa bo'lib o'tmoqda. Mana shu bugungi musobaqamizga tumanimizdan 56 ta ta'lim muassasalaridan ishtirokchilar musobaqalarda qatnashmoqda.